O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyruqlariga asosan 2021-2023 yillar davomida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlariga xizmatga qabul qilingan yosh xodimlar bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasida o'quv amaliy mashg'ulot o'tkazildi. Tadbirni boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ochib berib, ichki ishlar organlari xodimlari doimiy ravishda o'z ustida ishlab, jangovar va jismoniy tayyorgarligini oshirib borishlari lozimligini alohida ta'kidlab o'tdi. O'tkazilgan mashg'ulotda shahar tuman ichki ishlar bo'limlaridan 150 nafardan ziyod yosh xodimlar ishtirok etdi. O'quv mashg'uloti davomida yosh xodimlarga Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi mutaxassislari tomonidan zamonaviy texnikalar va ularning imkoniyatlari yaqindan tanishtirildi. Shuningdek, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi bo'linmalari, xususan kinologiya bo'linmasi xodimlari hamda xizmat itlari tomonidan maxsus vazifalarni bajarish jarayonlari, tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbarlik otryadi mutaxassis xodimlari tomonidan esa maxsus vositalardan foydalanish tartiblari bo'yicha amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. O'quv mashg'uloti so'ngida xodimlar simulyatsion elektron tirdan o'q otish mashg'ulotini amalga oshirdilar. Bir so'z bilan aytganda, tashkil etilgan o'quv mashg'ulotida yosh xodimlar kelgusida jinoyatlarni barvaqt oldini olish va fosh etishda o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'ldilar.